Urtoq menga qarab bugun qizim bilan ko'rishmoqchiydi. Ha, qizing bilan ko'rishsang, menda nima aloqam bor? Do'stim yaqinda mashina olsa, o'shanga berib tur, kelin bolani aylantirib kelay. Do'stim, nima durasan, so'ravurasan, hech meni ko'ra olmaysan-a? Bo'pti, men ehtiyot bo'lgan. Do'stim, rahmat, boring, shukr. Vo, urtoq yangi telefon olsam, maroq bo'lsa? Rahmat, senga ham nasibsin do'stim. Chutsi nozir ojoy ketyotdim, telefoni berib turmasang bo'lmaydi do'stim. Voy, yana yangi narsa olsam, so'ravursan-a? Bo'pti, ehtiyot bo'lib ishlat. Rahmat, urtoq azgina pulam berib tur. Endi oshib ketdi, boru. Mana, oxirgi pulim. O, rahmat do'stim, meni bu kam ko'stimiz aloqaga chiqarma, bo'pti. Do'stim, yaxshimiz, ha? Ha, do'stim, hali yangi narsa olmadim. Nimaga kelding? Eshitib qoldim, urtoq yaqin uylanayotgan ekansan-u. Endi do'stim, vashcha oshirib yubording. Bunaqa narsani so'ramagan. Urtoq, nimaga undaq o'ylaysan? Mana yaqin uylanmoqchiman. Yaxshi qiz bo'lsa, maslahat bergin deyapman-da. Shunaqa demaysanmi? Keyin senga bitta gapni, yangi narsa olsan, nega so'ravurasan? Bilasan, shuncha urtoqlarimiz bor, lekin bitta sandan xatim sig'ganicha so'raymanda. Mana qaranglar, urtoqlar, sizdan shunaqa urtoqingiz bormi? Nimaga yangi narsa olsangiz so'ravuradigan? Videoni shu urtoqga jo'natib qo'yamiz. Urtoq, 5 ming qarz berdim. Do'stim, deding, dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi, bilsang, sharob yoki janon.